Elhamdülillah. Assalatu vesselamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz birodarlar, ana o'tgan darsimizda aytib o'tgan edik ki, qisqa eslab olsak, yani tushunishimiz oson bo'lishi uchun, Damashqda mana Damashqlar bilan, Damashqda ahli bilan jang bo'lyapti. Xolid ibn Valid avvalda ularga yetakchi qilib jo'natilgan, ya'ni ikkita ular yetakchisi bor edi, bittasi ana shu Damashqda o'zini amiri Azazir. Ikkinchisi kim edi? Uni nima jo'natgandi? Xiraql jo'natgandi, Kalus ibn Hanona boshliq qilib jo'natgandi. So'ngra ikkalasini mana yakka-yakka olishga taklif qilganligini aytib o'tgan bo'ldik. Birinchi Kalus ibn Hanona chaqirdi. Kalus ibn Hanona chiqdi, ya'ni qurra tashlashgan ikkalasi Kalus ibn Hanonaga tushib qolgan. Keyin Kalus ibn Hanona chiqqandan keyin Xolid ibn Valid u bilan jang qilib uni asir oldi, orasida suhbatlarda ham aytib o'tgan bo'ldik. Va so'ngra undan keyin Xolid ibn Valid bittasini asir olgandan keyin narigini Azozirda keyin chiqqanligini ham aytib o'tganmiz. U bilan ham ozora bo'lib o'tgan suhbatlar. So'ngra Azozir bilan ana shu yerda, ya'ni Damashqda amiri bilan orada jang bo'lib o'tadi. Xolid ibn Valid. Demak, o'tgangi darsimizda Xolid ibn Valid ana shu Azozir bilan o'zaro jang bo'lib o'tgandan keyin Xolid Valid uni asir oladi. Jangda xulosasi oxirida. Asir olgan vaqtda rumliklar Xolidga hujum qilishmoqchi bo'ladi. Hujum qilib Xoliddan qutqarmoqchi bo'ladi amirlarini. Shu vaqtda Abu Ubayda ibn al-Jarroh roziyallohu anhu, ya'ni u kishiga Xolid ibn Valid xat yozgan ediki, biz Damashqqa qarab yo'l oldik, siz ana shu to'g'ri Damashqqa kelavering, Damashqda ko'rishamiz deb aytgan edi. Hali bu kishi ko'rishmadi, nima Madina Munavvaradan chiqqanlardan beri bu kishi bilan. Shunda Abu Ubayda ibn al-Jarroh kelib qoladi yordamchi kuchi bo'lib. Shunda haligilar Xolid ibn Validni asir olmoqchi bo'lganlar ololmay qoladi, qo'rqadi. Sekin orqaga chekinishadi. Abu Ubayda ibn al-Jarrohga takbirlar aytib kirib kelgandan keyin. So'ngra Abu Ubayda ibn al-Jarroh kelib Xolid haqida so'radi. Xolid qani deganda odamlar aytadilarki, Xolid u jang maydonida deb u kishi mana ikkita amirini asir oldi. Boy birinchisini oldi, mana hozir ikkinchisini oldi deb xabarni berishadi Abu Ubaydaga. So'ngra Abu Ubayda roziyallohu anhu Xolid ibn Validni oldiga kelgan vaqtda Xolid roziyallohu anhu u kishini bag'riga bosadi, quchoqlaydi. So'ngra Abu Ubayda Xolid ibn Validga aytadiki, "Ey Abu Sulaymon," dedi. Menga Abu Bakrda xatini sen yozib olganingdan keyin men qalbimda zarracha senga nisbatan g'illashlik topmadim dedi. Nima deb yozgani deslaringizda bo'lsa, ya'ni sen amirli, ya'ni Xolid ibn Validga sen amir bo'lding, butun qo'shinlar ustidan amir bo'lding, Abu Baydan ustidan men amir bo'lding deb Abu Bayd ibn Jarrohni tushirgan edi boshqa qo'mondonlikdan. Xolid ibn Validni ko'targan edi. Ya'ni mana bu narsani aytib yozyapti. Ya'ni mana bu narsani aytayaptiki, Abu Bayd ibn Jarroh mana endi shundan beri endi birinchi marta ko'rishyapti-da. Mana bu hatto yozganingda dedi, ichimda men g'illashlik topmadim. Chunki sen mendan ko'ra deyapti, haqliroqsan jangga. Va jangni sohasini sen yaxshiroq bilasan. Men ichimda senga nisbatan g'illashlik topmadim dedi. Shunda Xolid roziyallohu anhu aytdilarki, "Allohga qasamki, ey Abu Ubayda, men mana bu ishni qilmadim. Men mana bu ishni xohlamadim men. Va siz men ustimda bo'lganingizda ham men ham har qarshi chiqmagan bo'lardim va mana buni talab qilmagan bo'lardim o'zimga qo'ysa, lekin bu Amirul mu'minining buyrug'i bo'ldi," dedilar. Va chunki men sizni bilamanki, islom dinida mendan ko'ra muqaddamroqsiz. Siz Rasulullohning sohibisiz va siz haqingizda payg'ambar aleyhissalom aytganki, Abu Ubayda aminu hadhihi al-umma, Abu Ubayda mana bu ummat omonatdor deb aytgan dedi. Shunda Abu Ubayda roziyallohu anhu bu kishiga tashakkurlar bildirdi. Ya'ni bir-birlariga shunday chiroyli ehtirom bilan muomala qildilar. So'ngra Xolid ibn Valid bo'lib o'tgan voqealarni aytib berdilar. Shu Damashqliklar bilan bo'lib o'tgan janglar va ikkalasi tushgan asirlar haqidagi ishlar bo'lib o'tganlarini hammasini Xolid ibn Valid aytib berdilar. Va aytdilarki, "Ey Abu Ubayda, biz xushroq turaylik," dedi. "Bular hozir ruhiyat cho'kib turibdi. Ya'ni ikkita amiri ulardan bizga asir tushgandan keyin ular ancha ruhiyat tushib qolgan dushmanda, ya'ni qattiq hamla qilaylik. Sizni ham, meni ham," dedilar-da. So'ngra ana shu yerda ular nima qilishadi? Ana shu kuni ular jang qilishlikka qaror qilishadi-da, orada bir kun dam olish bo'ladi. Ertasi kuni ertalab, ertasi kunda keyin dushman tarafini yo'riqishadi. Dushman o'ziga boshqa bir amirni tayinlashib oladi. So'ngra ular chiqadi, ikki taraf bir-birini yo'liqadi, qattiq jang bo'ladi. Shiddatli jang bo'ladi. Bir soatcha jang bo'ldi dedi, undan keyin ular orqaga qochib ketishdi dedi. Damashqga qarab o'zlari orqaga chekindilar. Chekinayotganda dedi, "O, boshni kirib olganlari, Damashqga kirib olganini kirib olib, og'irdi kelayotganlarga eshit yopishib oldi dedi." Keyin so'ngra tirik qolganini biz qatl etdik dedi, asir ham oldik, qatl etdik dedi. Qolganlar kirib ketishdi. Keyin so'ngra biz ana shu yerda muhosara qildi dedi. Muhosara qilib ushlab turdik va ana shu yerda Xolid ibn Valid ikkita nimani olib kelishiga buyurdi amirlarini. Olib keldida ularni muhosara qilib turar ekan devorlarini shu nimani Damashqda. Ularni oldiga ikkita amirlarni olib keldida, ular ko'rsatib turib, "Oldi, islomni qabul qilinglar," dedi.
deganda qilasizlarmi deganda u ikkalasi qabul qilmaymiz deydi. Deganda Xolid ibn Valid bo'yniga ur dedi. Ziroy ibn Nazvarga buyurdiki, bo'yniga urni qatl et dedi. So'ngra u ikkalasi Kalus bilan Azoziy ikkalasi qatl etilindi. Bularda holatini ko'rgandan keyin dushman yana ularga tushib ketdi. Tushib ketida ular tushkunlikka tushdi, ular darhol xat yozishdi. Heraklga xat yozishyapti. Rumni podshohi Herakl Antokiya. Unga xat yozishdi. Shunaqa tezda bizga yordam jo'nating bo'lmasa biz Damashqni berib qo'yamiz. Bular olib qo'yadi, bular bizdan ham bu ketishda bular muhozaq tursa biz ko'p ketishda olmaymiz deb ular xat yozib bitta odam jo'natib yuborishdi. So'ngra mana bu xabar Herakl oldiga yetib borgandan keyin Herakl huzuriga kirishlik ijozi so'radi bu kishi. Kirib xatni bergandan keyin Herakl o'qidida qo'lida otib yubordi, yig'ladi. Va aytdiki, hamma kim xulosaga yig'ib turadiki, "Ey Banasfar, ey Rumliklar, men sizlarni anavi arablardan ogohlantirgandim va men sizlarga xabar bergandim. Albatta anavular tez kunlarda meni hatto qadamim ostigacha, mana bu taxtimgacha yetib keladi ular, oladilar" degandim. Lekin fattahotum kalami huzu va varatum qatli. Sizlar mana shunday deganimda meni gaplarim hazil pamladinglar va hamda meni o'ldirmoqchi bo'ldinglar. Lekin anavi arablar o'zlari qurg'oq shiy bo'lgan yerlardan, ocharchilik yerlaridan, shunaqa bir kambag'al yurtlardan chiqib keldilar va Shomdek shunaqa muqaddas yerlarga, Shomdaqa hamma narsasi ziyoda bo'lgan, ne'matlari ko'p bo'lgan, meva-chevalari ham ko'p bo'lgan shunaqa bir endi juda yaxshi yerlarga yetib kelgandan keyin, ular ko'rmagan narsasini ko'rgandan keyin endi bu yerdan ketgisi kelmayapti ular dedi. Ular shunaqa yerga yetib kelishdi ular. Mana endi qaraylar, endi ular Damashqni olay deb qopdi, Shomda yuragi bo'lmish Damashqni olaman deb qopdi deb shunaqa u g'azab bilan gapirdi-da, va so'ngra aytdiki, agar or bo'lmaganda Shomda tashlab ketdi degan gapdan chiqishlikdan qo'rqmagan bo'lganda, men Konstantinopolga ketib qolgan bo'lardim, deyapti. Ya'ni Istanbulga. O'sha yerga qarab ketavorardim, orqaga chekinardim, deyapti. Lekin deyapti, uyat deyapti, ketavorsam, endi o'zim chiqaman ekan de jangga bo'lmasam dedi. O'zim bo'lmasa ularga qarshi jang qilaman ekan deganda, shuni yonidagilarga g'ayrat qo'zg'atdi, "Ey Herakl, sizga kim qoptimi?" dedi. Bu musulmonlar, yalang'oyoqlar sizgacha jang qilishlik kuni qopdim Rumda kuchli davlatga dedi. Go'yoki bugungi kunda Obama oxir o'zim chiqaman kerak nimaga deyapti-da endi. Lekin demaydi-ku bular u. Oldingilar degan har qalay. Hozirgilar umuman chiqmaydi-ku. Shunda keyin shunda ular aytdilar, "To'xtang" dedi. "Sizga boshqa bir odam topamiz" dedilar. Deganda kim deganda Hims shahrini, bugungi kunda Suriyada Hims degan shahar bor. Hims shahrini Valisi, amirini chaqiring, shu juda ham muloqotda yaxshi bo'ladi. Forslilarda ham o'zini ko'rsatgan, Fors imperiyasi bilan bo'lgan jangda ham o'zining shijoatlarini ko'rsatgan shu odamni chaqiring deydi. Ular aytdilarki, u kishi aytdi, "Endi bu Herakl to'g'ri aytasizlar" dedi, "haqiqatan shijoat ma'ruf" dedi, "chaqiringlar" dedi. Undan keyin uni olib kelishgandan keyin unga Vardonga aytdiki, "Men sen" deyapti, "meni yalang'ochlagan qilichimsan" deyapti. Dushmanga shiddat solada meni ishongan tog'imsan sen, bog'imsan, uni maqtab ketdi. Aytdiki, "Men senga" dedi, "mana shu hozir senga 12 ming askar beraman, hujum qilgin" dedi. "Hujum qilib Xolidni agar tinch tutib kelsang, mana shularni hammasini oldi guvoh qilib aytaman, sen unga podshoh bo'lasan" dedi. "Butun Rumni podshohligini senga beraman" dedi. "Buni kitobat qilib yozib beraman, mendan keyin voris mana shu odam bo'ladi, Rumni Herakl bo'ladi." U paytda ana shu hozirgi Amerikaning podshohi bo'ladi degandagi gapda katta narsa aytyapti-da. "Faqat menga deb shuni tinchitib bergin" deyapti-da. Biz ham birodarlar, mana bu narsalar maxfiy bo'lib o'tgan suhbatlarda, bu maxfiy bo'lib o'tgan suhbatlar. Buni musulmonlarga bildirmaslikka harakat qilgan bo'lar. Mana yig'layotganini ham ko'rasiz, maxfiy yig'layapti. Qavmini chaqirganda yig'lamayapti, maxfiy yig'lab keyin ularni chaqiryapti. Keyin ularga mana bu gapni aytyapti. Balki bugungi kunda mana shu Obamalar ham shuna qilayotgandir. Balkim o'z Karimovlar ham o'zlari yig'lar balkim. Yolg'iz qolgan shu mujohidlar jonga tegdi oxiri deb. Yo'q bo'lsa aytar shu qachang kimni yo'q qilib bersin shu terroristlar dedi. Talibonni ham terroristni ham bosib olmayapti, yo'q qilishib bersin, mana beraman deyotganlar ham bo'lishi mumkin-da bugungi kunda ham. Faqat bizga bilinmas ekanda u narsa. Shu darajaga borilganda, bo'lmasam dastlabda qani hech ham to'xtatmasdi ular. Boshida, ishni boshida. Lekin ular davom etdi, oxiri ko'rdikki bu terroristlar to'xtamaydi yo. Oxiri dot deyishga chop kelyapti. Hazil famlagan odamlar. Va aytdiki, "Sen mana shu 12 mingta odamni olib borginda, sen odamlaringni Baalbakka yetganingdan keyin askarlaringni bo'lgin, Balqo yerlariga va Suvat tog'lariga bo'lib tashlagin. To'yinki arablardan yordamchi kuch kelmasin." Ya'ni Amr ibn Nos Falastin tarafida edi. 9 ming askar bilan. Shu kelib qolmasin Xolid tarafi. Mana Abu Bayda ibn Najar ham kelib qoldi yoniga. U ham kelib qolmasin. Ba'zi odamlaringni o'sha tarafga qo'yginki, ularga yetib borishga yo'l qo'ymasin dedi. Bu aytdiki, keyin "Ey podshoh" dedi,
sizga itoat qilaman dedi. Va podsho sizga yaqin kunlarda xabar yetadiki, men Xolid ibn Validning kallasi bilan qaytganligim va ularni hammasini halokatga yuz tutkizganligim va so'ngra men yana Hijozga kirib boraman va tog'lar Ka'basini, Makkasini, Madinasini buzmagunimgacha hargiz qaytmayman dedi. Shunda keyin podsho undan xursand bo'lib ketdi-da, bag'riga bosib, bor Masihni qudrati bilan borib yengibligim ular deb o'zini nimalarini aytib, sig'inib, o'zini shirki gaplari bilan nima qildi? Uni kuzatdi. O so'ngra bu yo'lga tushdi o'n ikki ming askari bilan. Bu mana shu podsho aytgandaqa Amr ibn Osni yo'liga ham odamlar jo'natdi ularni to'shlik uchun. Shaddod ibn Avs aytadiki, Xolid ibn Valid boyaga yerga qaytaryapti-da endi. Kameramizni boshqa yerga qaytaramiz, nima? Damashqni muhosara qilgan yerga Xolid ibn Valid. Endi o'sha yerga qaytyapmiz. Damashqqa boramiz endi. Xolid ibn Valid muhosara qildi-da, ikkitasini amirlarni qatl etdi. 20 kun muhosara qilgan ekan. 20 kun muhosara qilgan shaharga bu narsa og'ir qilib ketgan. O'r kelgan. So'ng 20 kunda urban otishlar turishar ekan. Bular ham uzoqdan uradigan, ana shu vaqtda o'zlarini otadigan nimalari bo'lgan. Endi yaxshi tasavvurim keltira olmayman, o'zining davridagi bir otadigan nimalari bo'lgan ekanda ularni ham. Ha, manjaliqlari, otib turadigan narsalar bo'lgan ekan. So'ngra Xolid ibn Validga 20 kundan keyin, 20 kun muhosara qilgandan keyin Novi ibn Murro degan kishi xabar olib keldiki, Rum askarlarining jamlanganligi, 12 mingtani yetaklab kelayotganligi, ana Xolid ibn Valid xabar olib keldi. Shunda Xolid ibn Valid xullas jobi eshigiga Xolid ibn Valid Abu Baydan oldiga boradi-da, unga xabar beradi. 12 ming askar bilan ketayotganini. Shunaqa nima qilaylik deydi? Biz o'sha qo'shinlarning oldiga boraylikmi hammamiz deydi. Bu shahar tashlab endi o'sha qo'shinlarning oldiga jang qilgani boraylik shularni. Deganda Abu Baydan Jarroh aytadiki, "Ey amir" dedi, "agar buni qilib tashlab ketadigan bo'lsa, 20 kun mana muhosara qildi, chiqib ketsa" dedi, "bular yana chiqib qaytadan joylarni olib oladi" dedi. Damashqliklar dedi. Shunga dedi, "meni maslahatim" dedi, "shu yerda biz qolaveraylik dedi, bir guruhni jo'nataylik o'sha yerga" dedi. Bir guruhda. Lekin mana bu o'rinda muallif bir nima aytib qo'yaptiki, ma'lumot sifatida musulmonlar qancha soni qancha bo'lganligi. Abu Bayd ibn Jarroh bilan Xolid ibn Valid oldiga nechta kechagin mana aytib o'tdik-ku, ikkitasini bilan asir olganda Abu Baydan yordam kuchi keldi. Shunda Abu Baydan 37 mingta chavandoz kelgan ekan. Yordam kuchi bo'lib 37 mingta. Amr ibn Osa Falastinda 9 mingta bor-a? Xolid Valid o'zida 1.5 mingta bor edi. Jami mana shu yerda endi hamma Shom yurtlarini hisoblasak, Falastinda bu yerda ya'ni Xolid Valid oldi, Abu Bayda ikkalasi hammasini hisoblasa 47.5 mingta askar bo'lgan ekanda. Ya'ni bularda ham musulmonlarda ham ancha askar bo'lgan hozir to'planib. Shuning uchun endi bu yerda hozir bu yerda ham ham bu yerda shaharda ushlab turildi deyapti, ham ma'lum bir askarlarimizni shu rumliklarga qarshisiga boyiga 12 mingga qarshi jo'nataylik deyishdi. Shunga mashvara qilishdi. Shunda Xolid ibn Valid aytdiki, "Menda bitta fikr bor" dedi. Uni dadasi ham bobosi ham erkak bo'lgan, rijol bo'lgan, jangda qahramon bo'lgan bir odam bor dedi. Shu odamni qo'ysak dedi. Kim o'y deganda Zirar ibn Azvar dedi. Mana shu odamga 5 mingta odam bersak dedi. Abu Bayda bilan maslahat qildi. Shuni jo'natib yuboraylik dedi. Deganda to'g'ri aytasan dedi. Haqiqatan to'g'ri, o'shani jo'natib yuboraylik. Biz joyimizda muhosara qilib turaveramiz, Damashq deydi. So'ngra Zirar ibn Azvar chaqirdi-da, aytdiki, shunaqa men sendan fikr qildim, seni shijoatingni o'yladim, shunaqa dadalaring ham pahlavon, kuchli odamlar bo'lgan, shijoatli bo'lgan, shu 5 mingta odamni borib bir nima qilib kelasanmi, shu rumlarga qarshi jang qilasam degan gapini tugatib ulgurmadi ham deyapti. Alloh akbar deb turib ketdi deyapti. Bo'lar ekan, meni qo'mondon qilar ekansiz, boraman dedi deydi. Bu menga xursandchilik dedi deydi-da, shu turdi deyapti, yo'li chiqib ketyapti. To'xtatinglar, to'xta, qayerga desa deydi, kimga Alloh taolo xayrli deb yaratgan so'z orqamdan yetib olaradi dedi. Deb yo'li chiqib ketib qoldi deyapti. Keyin dedi buni orqasidan keyin 5 ming taskadan tezda Xolid ibn Valid jo'natdi dedi. To'xta, boradimi ular ham deb. U kishi yolg'iz yo'lga chiqib ketgan ekan. O'zlari yetishib olar orqamdan deb. So'ngra keyin Alloh rozi bo'lsin, ular shunchalik o't bo'lganda, endi shuning uchun dushman qattiq qaltirab ketgan. So'ngra bu kishi deyapti, Baytulahyo degan yergacha yetib bordi dedi. U yerda butu sanamlar yasaladigan yer mintaqa edi ekan. So'ngra ana shu yerda o'zini sheriklarini kutib turdi. Keyin qolgan sheriklar yetib keldi dedi. Va ana shu yerda keyin ular ko'mil bo'lishgandan keyin orqadan ham sekin-sekin askarlar kelyapti. O'zi ketib olgan oldiga. So'ngra hammasi to'planishdi. To'planishgandan keyin banoga ularga rumliklar ham ana shu atrofni to'ldirib bosib chiqib kelardi. Rosa ko'p rumliklar, 12 mingtasi chiqib kelardi. Tishtirnoq bilan qurollangan. Ularni ko'rgandan keyin Zirorga yonidagi sheriklar aytdilarki, "Ey amir, Alloh qasamki, mana bu qo'shin dedi, yengib bo'lmas dedi. Ko'ryapsiz, biz zaifmiz, ozmiz dedi. Bular yutqiz qo'shingimiz mumkin. Chekinganimiz yaxshimikin?" dedi. Ko'payish tur keyin jang qilganimiz yaxshimikan orqadagi kuchga qaytib. Bu ozmasmizmi 5 mingtamiz? deyishdi. Zirar aytdiki, "Alloh qasamki, men qilichimni sug'ordim, men qaytarmayman" dedi. "Men sug'ordim, men qaytarmayman, ular bilan jang qilaman. Chunki Alloh subhanahu va taolo meni orqaga qochgan holatda ko'rmasligiga qasam ichganman" dedi. "Men turaman oxirgacha" dedi. So'ngra
Aytdiki mana bu Alloh taolaning oyatini. Falatu walluhum ladbar. Ularga orqa yuz o'girib qochmanglar. Va may yuwallihim yawma idzin duburohu. Kimki mana bu kunda orqa yuz o'girib qochadigan bo'lsa jangdan, u Allohning g'azabi bilan qaytadi. Borar yer jahannam bo'ladi degan edi Alloh taolo. Maganam jangni taktikasini o'zgartirish uchun bo'lsa, yo boshqa bir mujohidlar toifasi qo'shish uchun bo'lsa, u mustasno degan edilar. Xo'p, so'ngra Rafi ibn Umayr ham turdi aytdiki, qavm, nimaga qo'rqamiz ulardan dedi. Nimaga ana najaslardan qo'rqadigan ekanmiz dedi. U mushriklardan, u kim boqaptilar dedi. Alloh subhanahu va taolo bizlarga ko'plagan o'rinlarda yordam bermaganmi? Bizlar e'tibor beringlar. Qaysi jangda qatnashgan bo'lsak, to'g'ri biz sonimiz oz bo'lgan deyapti. Bizni shayton vasvasa qilyapti, yenga. Biz Allohning yordami bilan albatta yengamiz dedi. Ey qavm, ularga qarshi hujum qilinglar dedi. Degan hamman iymoni oziqalar ko'tarildi. Qarang, iymoni oziqalar ish katta-da. Endi ana shu vaqtda da'vatchi insonlar, mana bo'lmam jang maydonlarida insonlar da'vat qilib bersa, ahli ilm insonlar, yoki qo'mondonni da'vat qilib bersa, ruhiyati ko'tariladi. Ya'ni qo'rqib turgan qavmning ruhiyati ko'tariladi. So'ngra ular mana shunday gapni gapirgandan keyin hammalar yana jangga qaror qildilar. So'ngra Baytul Ahyo degan ana shu mintaqada kamen olib turdilar. 12 mingdan kelishini, uzoqdan kelayotganligini bularga xabar kelgan, ko'rishdi bular o'sha kamen olishdi. So'ngra ana shu yerga rumliklar yaqinlashgan vaqtda birinchi bo'lib Ziroli nazvar takbir aytib chiqdi. Takbir aytib chiqdi-da dushmanni safiga yorib kirdi. Va hammalar takbir aytdi, mana shu dushman bilan yo'liqib ketilindi. Qattiq jang boshlanib ketdi. Ha, ikki taraf bir-biri bilan qattiq jang qilib turgan vaqtda bu kishi Ziroli nazvar, ya'ni shijoatli qaytmas inson edi. Xolid Valid bunga tayinlagan edi, o'zingga ishonib g'ururlanib bormagin degan edi. Agar dushman ko'p bo'lsa qaytavergin deb Xolid Valid aytgan bo'ladi o'zi aslida. Lekin bu kishi yana kirib ketgan va azimatni yo'l tutgan bo'ladi. So'ngra bu kishi jang vaqtida ko'radiki, ularni vardonni kiyinib olganligini va uni boshiga tojda Rumni podshohi bergan to'tta yoqut nimalar bo'ladi, lallari bo'ladi tojida. Ana shu insonni ko'radi, zinatli kiyimidan ko'radiki, ularni boshlig'i deydi. Va ana shu tarafga yaqinlashga harakat qilaradi, boshlig'iga. Alloh taolo faqotilay matul kufr degan-ku, kofirlar kattalarni qatl etinglar degan. Kattalar qatl etilsa, ular qochar ekan, ular chekinar ekan. Shuning uchun bu kishi imkon qadar shu kattasiga harakat qildi. Bir qanchani o'ldiradi bu kishi, Ziroli nazvar, yana shu kattasi tarafiga harakat qilaveradi. U o'rtasida bo'ladi kattasi. So'ngra ana shu Vardonni oldiga yaqinlashib ham boradi. Boratda haligim bilan uzoqda nayza otadi, qochadi, unga qilich borib, qilich bilan jang qiladi. Oxirida jang qattiq zarb bergan, uni boshidagi toji, uni xochi ham bo'ladi. Uni xochi ham tushib ketib qoladi. Ularda endi sig'inayotgan ilohida. Xoch tushib ketgan, ey 300 kaz buni olish, olish dedi Vardan. Dedilar, unga yo'l qo'ymaydi musulmonlar. Musulmonlar ham olmayapti, jang qattiq qizyapti, olmayapti. Ziroli nazorat aytadiki, hozir kattasini qatl etib kelay, o'zim olaman, bu meniki bu dedi. Bu toji meniki dedilar. Degan eshitib qoladi, haligi sekin orqaga chekinadi Vardan. Chekinayotgan vaqtda uning o'g'li Hamdan ibn Vardan kelib qoladi. Hamdan ibn Vardan, ya'ni bu Vardan o'g'li keladi-da, so'ngra u shu nimaga Ziroli nazvarga hujum qiladi va uzoqdan nayza otadi. Nayza otganda bu kishini o'ng qo'lini jarohatlaydi Ziroli nazvarni. So'ngra jarohatlangan qo'lida yana ham jahli chiqadi-da, jahli chiqadi, u tarafga borib uni podshoh o'g'lini qatl etadi. Ash Amir o'g'lini, Vardon o'g'lini qatl etadi. Shu nayzasini sanchib olgan deyapdi, qaytar chiqara olmay qolgan deyapdi. Haligi ichidagi nima qovurg'alariga kirishib ketgan deyapdi nayza. Uni chiqara olmayotgan bir vaqtda kutilmaganda rumliklar unga hujum qiladi, bu kishini asir oladi. Ziroli nazvarni bu, ya'ni musulmonlarning amirini asir oladi. Asir olib o'zlari orqa tarafga olib o'tib ketadilar. Shunda buni ko'rgan sahobalarga mana bu narsa qattiq og'ir botadilar. O'zlarini sahoblari, amirlari Ziroli nazvarni qutqarish uchun qattiq harakat qiladilar, qattiq jang qiladilar, lekin yo'l topa olmaydilar, qutqara olmaydilar. Shu vaqtda hammalar sekin orqaga chekinmoqlikni xohlab turgan vaqtda Rafi ibn Umayra qichqiradi. Baqiradiki, "Ey Qur'on ahlari, qayerga qochyapsizlar? Qochmoqchi bo'lyapsizlarmi? Bilmaysizlarmiki, kimki dushmanga orqasini yuzga qilib qochadigan bo'lsa, Allohning g'azabi bilan qaytadi. Qochmanglar, turib beringlar. Jannat, jannat, jannat sizlar uchun eshiklar ochib turibdi", dedi. "Sabr, sabr, jannat, jannat. Ey ahli kitoblar, kofirlar qaytadan jang qilinglar. Bulardan qochmang. Birinchilardan bo'lib mana men jang qilaman", dedi. Deb bu kishi birinchilardan bo'lib o'zi kirib beradi. O'zi yana birinchi hujum qiladi, qavm yana hujum qiladi ularga. O mana bu o'rinda bu yerda tinimsiz jang bo'ladi. Bir necha kun bo'ladi, jang bo'ladi, to'xtab oldingi jang usul shunaqa ekan. Jang bo'lar ekan, ma'lum bir vaqt to'xtaydi, yana bir jang bo'ladi, to'xtaydi. Shunaqa vaqt bo'lib turadi. Mana bu xabari Xolid ibn Validga yetib boradi. Ziroli nazvarni qo'li tushib qolganligi. Shunda Xolid ibn Valid roziyallohu anhu Abu Bayda ibn Jarroh bilan xatlashadi. Mana endi odam jo'natadi. Unga odam jo'natadi-da, nima qilyapti Abu Bayd? Nima deb maslahat berasiz degan Abu Bayd xat yozadiki, o'zing ishongan odamlaringni qo'yginglar dedi. O'zing bor yordamga boravergin Ziroliga dedi.
Deganda Allohga qasamki deydi, men jonimni Allohga baxil qiluvchi insonlardan emasman. Baxillik qiluvchi odamlardan jonim berishga tayyorman deydi Xolid Valid. O'rniga 1000 ta odamni qo'yadi, Maysar ibn Masruq degan odamni o'rniga qo'yadi. O'zining odamlarini olib qo'ygan odam askarlarni olib turib, ya'ni boyaga aytib o'tganimiz Abu Baydir ibn Jarroh bilan Xolid Valid askarlar hammasi bir bo'lgan holatda ikkiga bo'lingan edi. Yarmi nari yashaydi, yarmi yashaydi. Shu 1000 ta odamini qo'yadi, qolgan odamlarini olib Ziror Nazvar tarafga yo'l chiqadi Xolid Valid. Yordam kuchi bo'lib boradi. Shunda Xolid ibn Valid ketar ekan Ziror ibn Azvar tarafga, Baytul Ahyo degan tarafga ketar ekan, ularda oldiga bir chavandoz chiqadi. Qop-qora kiyimlar kiygan, kiyimlari kiyilgan, ya'ni shunaqa bir haqiqiy askariy bir kiyimni kiygan bo'ladi. Ya'ni hech yeri ko'rinmasdi. Va mana shu chavandoz qo'lida uzun nayzalari bilan ketardi, faqat oldiga ketardi. Hatto Xolid ibn Valid ham oldida ketardi. Hamma bundan ajablanardi. U yoqqa chopardi, bu yoqqa chopardi, oldida ketardi dushman tarafga. Dushman tarafga yetib borishgandan keyin birdaniga bular ash birinchi bo'lsa oldingi safda yonib hujum qilib ketadi-da. Mana shu chavandoz hujum qiladi, qattiq hujum qiladi. Huddi deyadi muallifati go'k yonib turgan o'taqqa dedi. U tarafga kirib yorib chiqardi, bu tarafga yorardi deyadi. Hatto dushman ichiga kirib, shu hamma yo'llarda qonlar oqib chiqardi dedi. Nayzalar ham qon bo'lib chiqardi, qilichlar qon bo'lib chiqardi dedi. Hamma baqirib yubordi dedi. Musulmonlar bu vallohi Xolid keldi baqirishardi. O'zi Xolid Valid orqadan kelib kelyapti. Ular Xolid keldi deb o'yladilar. Ya bu yerda baqir, hatto rumliklar ham baqirib yuborgan ekan, Xolid degani shu bo'lsa kerak deb. Shunaqa qattiq jang bo'ladi. Shundan keyin Xolid roziyallohu anhu kirib kelgandan keyin Rafi ibn Umayra hozirorada musulmonlarni, hozirorada aytib o'tganimiz, musulmonlarni qaytmaylar orqaga deb endi nariga ziror qo'li chiqib qolganda shijoatdan turgan odam, hatto "Xoya Xolid, sizmi bu? Men ana o'kishi siz debman" dedi. Degan Xolid roziyallohu anhu, "Men ham senaqa tanimayapman" dedi. "Kimsan, sen hech kimga javob bermayapti. Shunday keldi" dedi, "keyin mayli jang qilaylik, keyin gaplashamiz" dedi. Qattiq yana shu shijoatli janglar bo'ladi, qattiq shiddatli janglar bo'ladi. Jang ana shu yerda yana ma'lum bir vaqtga to'xtaydi. Haligi odam kirib kelganda o'kirib yorar ekanda nimalar ham. Shu rumli taraflar nima deb aytibdi? Odamlar baqir chaqir qilib yorar deyapti. Shu dushman ichiga kirib ketar deyapti, ichiga kirib yorib chiqib yorib qatl chiqar dedi. So'ngra oxiri Xolid Valid aytdiki, "Sen kimsan, ey chavandoz?" dedi. Deganda indamasdan ketdi. Ketganda Xolid Valid o'zi uni oldiga bordi. "Voy, sen kimsan?" degan indamaganda odamlar aytdiki, "Ey birodar" dedi, "aytib qo'ygin sen. Sen nimaga aytmayapsan? Seni amiring senga xitob qilyapti" dedi. Shunda Xolid roziyallohu anhu aytdiki, "Senga voy bo'lsin" dedi. "Laqoda shaqolta quluban nasi va qalbi yaf'a bi fi'lika man anta." Voy bo'lsin senga, "Ey" deyapti. "Sen insonlarni va meni qalbimni mashhur qilib olding qilgan ishlaring bilan, shijoatlaring bilan. Sen kimsan? Bizga ayt, qaysi chavandozsan sen bizga? Yuzingni och, kimsan, taniylik" deganda, haligi chavandoz deyapti shunda, keyin ana shu parda orqasidan oqsilar bilan javob berdi. "Ey amir, men ayol kishiman" dedi. "Men ayolman. Men ana shu muslima ayollardanman, chimmat sohiblardanman" dedi. "Albatta siz buyuk amirsiz. Sizdan faqat hayo qilganligi uchun javob bera olmadim. Buni behurmatlik qabul qilmang" dedi. So'ngra meni mana bu narsaga yetaklagan narsa, mana bu jangga meni qo'zg'atgan narsa jigar go'sham deyapti, ularni qo'lga asir tushibdi. "Men Ziror ibn Azvar singlisi bo'laman" dedi. Deganda "Men" dedi "Havla binti Azvar bo'laman" dedilar. Ularni qo'liga hujumga tushib qopti. "Men arabni qizlari bilan orqada ayollar bilan birga edim. Menga xabar keldi, shunday kiyindim" dedi. "Ularga qaramasam yo'lga chiqib keldim" dedi. Mana bu gapni eshitgandan keyin akami ozod qolaman dedi. Omir ibn Tufayl aytadi, so'ngra mana buni aytgandan keyin Xolid ibn Valid aytdiki, "Inshaalloh" dedi, "hammamiz hujum qilamiz, inshaalloh akani ozod qilamiz" dedilar. So'ngra Xolid ibn Valid dedi, "Men jang qilishni boshladi, hujum qildi" dedi. Xolid Valid o'ng tarafdan jang qilardi, o'rtadan dedi Havla yana yorib kirardi dedi. Yana yorib kirardi, yana jang qilardi, qattiq jang qilardi. Hattoki dushmanlarni oralarini yorardi. Ular deyapti, shunday yana baqirib yuborardi deyapti. "Kim bu, kim bu?" deb ular ham dushman taraf ham hattoki baqirardi dedi. Ya'ni shunchalik shijoat bilan jang qilgan. Lekin buni akasidan xabar yo'q. Hech akasidan xabar topa olmaydi. Qattiq jang bo'laveradi, lekin akasi xabar topa olmaydi. Lekin dushman ham ko'p, ular ham qattiq turib beradi, vardon qattiq turib berar ekan. Qaytsa, hammani o'zim halokatga tashlayman, hammani o'ldiraman deb, ularning amiri shijoatli bo'lgan ekan, qattiq turib bergan ekan vardon. Qaytarmasdan turib bergan. Ular deyapti, "O'zingiz qo'ysa qaytardi, lekin amirdan qo'rqib qaytishmagan" deyapti. So'ngra deyapti, xullas vardonlar ham chekinishga majbur bo'lishdi. Majbur bo'lishdi. Vardonlar chekindi, lekin musulmonlar ham uzr zaif bo'lgani uchun ular orqasi baribir oxirgacha jang qilgan bo'lardi, imkoni bo'lmadi, bular dam olish kerak bo'ldi. Bular dam oldi. Bu Havla bint Azvar hammadan so'rab yurardi. "Akamni ko'rdinglarmi, akamni ko'rdinglarmi" deb. Deganda hech kimdan xabar chiqmadi. Mana shu vaqtda u ayol oxir aytdiki,
Ey onamı oğlu dedi. Köşkiydi men sizi kaysa sahraga taşlanganizi bilsam u barı kutkarsam. Köşkiydi sizi kaysa nayza salçilgan bilsam u ana şu yerge barı borsam. Yani hiç sizi bilsam u deyapti de. Hayırda asir düşkeniz bilsam u barı sizi azat kısa meyakya dedi de. Şuna bu ayol yığla vardı ahire. Degende Halit'in valitem yığladı. Halgelerem yığladılar. Ve etki inşallah barı rakiyini azat kılamız. De bunlar köyünlerini köterdiler. Sonra mene şimdi bopturgen vakti. Orada malum bir vakti ötkenden keyin. Düşman tarafta emas, boshqa tarafdan, boshqa rumliler, ana shu Damashq asha atrofida yashaydigan mesni aholidan, shu rumlilarni qolasida yashaydigan aholardan bir qanchasi amoli talab qilib kelishadi. Biz urushmas, biz urushni xohlamaymiz, bizga amoli beriladi deydi. Bular kim bular Xolid Valid tek qo'yinglar qabul qilib amoligin deydi. Ular endi düşman tarafdan emas, boshqa tarafdan kirib keladi. Ularga kim amoli beradi, ular kelgandan keyin Xolid Valid ularga yaxshilik qiladi, yaxshi kutib oladi, ularga amoli beradi. Sizlar shaharlarga boraylik, sizlarga amoli beramiz dedi. Faqat hozir biz bilan Alloh bir hukm chiqarguncha yurib turinglar dedi. So'ngra ulardan so'radi. Bizi nima ko'rmadinglarmi bizni amirni zirorni dedi. Haligi bizi amirimizni o'g'li Vardonni o'g'lini Hamdonni o'ldirganmi dedi. Ha o'sha xuddi o'sha desa, ha uni dedi 100 ta otliqqa qo'shib jo'natvordi dedi. U Xemisga jo'natvordi dedi. Keyin u podshoh Xeraqlga jo'natvordi. Bu qahramon kim ekan o'zi deb 100 ta otliqni jo'natvordi deganda, mashallah dedi buni tezda Xolid Valid endi mashvara qiladi Abu Baydalar bilan, maqlatda bunga otliq jo'nataylik dedi. 100 ta odam jo'natamiz dedi-da, Rafi'na Umayran chaqiradi. Unga aytadiki mana senga 100 ta otliq beraman dedi. Shu 100 ta odam bor ekan, ularni borib dedi, shu qutqarib kelgin dedi. Zirordi dedi. Mana bu tarafga ketibdi dedi. Endi so'ngra bu ham xo'p dedi-da, tamom bo'ldi, men boraman, ularni qutqarib kelaman dedi-da. Bu kishi yo'lga chiqqanda Xavlay ibn Dazvor yana keladi. Buni eshitib qolatda so'yinib keladi-da, bu ayol keladi-da, meni jo'nating Xolid dedi. Meni jo'nating, meni Allohda haqqi so'ranaman, Allohga nomi bilan yalinib so'ranaman, meni jo'nating bu jangga dedi. Bu ayol qishtirib oladi. Ki bilasan ki buni shijoatini bu ayoldan ham olgan o'zingga dedi. Ki 100 ta otliq bu ayoldan qo'shib beradi singlisi yana. So'ngra bular yo'lda ketar, bu ayol deydi, eng orqada ketardi deydi. Hech qaysi qo'shilmasdan borardi dedi. So'ngra bular Hayot vodiysi degan yerga kelishdi va ana shu yerdan nima izlarga qarashdiki, u yerda odam o'tmagan. Shunda bu nima aytdiki, bu kishi cho'llarda yaxshi bilgan odam bo'lgan ekanda, Rafi ibn Umayra. Aytdiki, bu yerdan ular o'tmagan dedi. Inshaalloh shunda o'tadi dedi. Biz ulardan oldin yetib kelibmiz dedi. Bular kesib chiqqan bo'ladi yo'lda. Endi shunda so'ngra halla 100 tasi keladi, bular hujum qiladi, 100 tasini qatlatib akasini ozod qilishadi. Olozini akasini ozod qilishadi. Bu ayol ham ana shu yerda qattiq jang qiladi bu ayol ham. Bir qachchasi o'ldiradi. Boya endi bu yoqqa bular 100 tani bu yoqqa jo'natdi-yu Vodiy hayotga. Shu yerda Xolid Valid bilan ya'ni yo'liq qoladi bular. Xolid Valid bilan bu Rafi'alar yo'liq qoladiki, nima bilan bo'ladi? Bular jo'natvordi 100 tani. Xolid roziyallohu anhu jang to'xtagandi rumliklar bilan. Yana qaytadan jangga kirar ekanda Vardonlarga qarshi. Ular keyin ular qochadi ular. Qochganda bular Rustamni o'ldirib, o'sha yerdan bu yoqqa ketsa, u yerdan dushmanlar yana bu yoqqa qochib kelayotgan bo'ladi. Ikki tarafdan yana bular uradi. Rustamni uradi, yana qochganini qochib, yana Vardonlar yana chekinib qochib ketadi, xullas. Qochib ketadi, lekin anchasi qatlaydi, ular orqaga chekingan bo'ladi. Tamoman endi jangda mag'lub bo'lib, chekinib ketgan bo'ladi. So'ngra mana buni xabari u chekingandan keyin mana buni xabari podshohga yetib borgandan keyin uni g'azabi qattiq keladi-da, lekin xat yozadi. Majbur o'sha qo'mondonlar qolmadi. Endi u xat yozadi Vardonga, men seni shijoatingni bilaman, qo'rqmasingni bilaman deydi. Bilmaganimda senga g'azab qilib tushgan bo'lardi deydi. Lekin seni shijoating bilaman deydi, bot yutkizib qo'ysan deydi, achchig'im chiqarsin, achchig'im chiqadigan ish bo'pti. Lekin deydi, mayli bu safar kechirdim deydi. Endi senga 90 ming odam beribman. O'tgan ish o'tib ketdi deydi. Endi bor hujum qilgin deydi. Qaytmang, 90 ming odam beraman bu safar deydi. Va deydi, o'g'lingga ham ta'ziyam bildiraman deydi. Mana o'g'lingni ham qurbon bo'pti deb, shunaqa qilib 90 mingta odamni jo'natib yuboradi Xeraql. Bu Vardonga. Ikkinchi marotaba kuch qiladi endi. Qochib borgan yeriga 90 mingta odamni jo'natadi. Ya'ni o'zidan qolgan askarlari ham bor. 90 mingtadan ziyod askari bo'ladi bunda. Endi navbatda endi qattiq janglar bo'lib o'tadi-da 90 mingta askari bilan. Mana shuni to'xtatamiz. www.sodiqlar.info